Qizimni judayam yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'rganligim uchun даже makiyaj qilayotgan protsessini озвучить qilishga tayyorman. Ketdi. Voy, protsesslar boshlandi. Yuzlarini chiqarib tashlayapti. Gubkalar bilan sekin burunlarga chizishni boshladi. Endi qovoqlarini, yuzlarini, voy, endi burunlarini chiqaryapti. U pichiq burunlarini chiqarib qo'ydi. Endi yuzlariga o'tdi. Voy, dad gubkalar bilan chiqaryapti. Qancha vaqting ketdi qizim уже. Sekin ko'zlarini chetlarini внимательный, ehtiyotkorlik bilan mana gubka bilan rumyan yuzlarini endi sekin qoshlarini terilganday chiroyli qilib endi bo'lsa kipriklariga o'tyapti. Voy, uzunligini 2 santimetr bo'lsa kerak. Voy, bu qarashlaridan endi qovoqlariga o'tdi. Qovoqlariga sekin ko'z tiklarini sekin hozir endi qalam oladi-da, ko'zi chetini sekin naysaydi cho'zib qo'yadi. Endi ikkinchisini sekin cho'zib qo'yadi. Mahorat qaranglar. Tash menda bunaqa qobiliyat yo'q chizish bo'yicha. Endi sekin yuzlarini voy dad yaltiroqli burunlariga yana tegyapti sekin endi qoshlariga, qovoqlariga. Nimalar qilyapsan qizim? Endi navbat lablarga. Lablarini sekingina bo'yab, chetlarini tatuaj qiladimi, akantovka qiladimi bilmayman, lekin juda ham chiroyli qilyapti sochlaridan. Men seni yaxshi ko'raman qizim.